Lekin hozir internetsiz telefon bilan yashashlikni aqlimizga sig'diraolmaymiz chunki kechki 1.5 gacha kim Telegramda yozadi unga bunga xotin oldida uxlab yotaveradi ushim yettitasiga yozadi yettinchisini menga yozmayapsan o'rtoqlarimga yoz deydi u tepada oltitasiga yozykanmn ha biz bugun yozyapmizmi erta bizni xotinimizga yozadi biz bugun telefonda gaplashyapmiz bizning ham xotinimizga telefon bo'ladi qaytar dunyo hadis bor bunga bu qo'pol haqiqatbu bu erkak kishini bir seskantirib te'yadigan gap bugan rasululloh alayhi ssallom aytganlar o'zlaringni agar ayollaringni begona ayollardan begona erkaklardan pok bo'lishini xohlasalaring sizlar o'zlaringni begona ayollardan pok tutinglar degan ayolimizga telefon bo'lishini begona erkakdan yomon ko'ramizmi biz ham telefon qilmaylik telegramiga yozishni xohlamaymizmi biz ham yozmaylik agar qarashni xohlamayapmizmi biz ham qaramaylik shuna